YouTube o'zimlaman o'sha tanigan Dilshod o'zini. Shu mani yangi videomga, videoga go. Iltimos, shu joyda menga like bilan obuna bo'lsangiz, men ham tushirmoqchiman. Albatta, Free Fire'da men bilan o'ynamoqchi bo'lsangiz, mana shu akkauntga друзья tashlab qo'ying. Dilshod Barsiz o'zi. Free Fire'da o'ynaydigan bu akkaunt unday shuda. Men avvalgi videomda sizlar ko'rmagan bo'lsalaringiz, video chiqarmaganman. O, Jikin dasi o'chib ketgan. Hech qachon. Salomlashib qo'yganda sen yo'qol, 3 ta, 4 ta diamond topuvdim. Keyin undan narsa yasab olamiz. Qanaqa narsa? Qilichmi? Qilich yaxshi yo'q. Temirdan yasasam bo'ladi-ya degan. Кирка mi? Jikki кирка deyapti. Кирка silah. Mana yasak. Bitta diamondga nima yasaymiz? Sen kallangga yasayman men. Лопата? Лопата ng ko'tingga ol. Olma deyapti, olyapman hozir. Obuna bo'lgan чисто gay. Gay. Gay deb ham aytolmaydi. Obunachilar Dilshod o'zim bitta charlashni eshitmoqchi biz. Ha, obunachi oxirida video shuni ovozini qattiq qo'yaman. Bitta odamdan obunachilar ovozini eshitasiz. Bir tekst menga endi. Yo'qolay. Yo'q. Jikki, ulyanaman hozir. Ulyanaman ey. Lapashelli. Jim bu. Ha, bular ishlatmaymiz. Salovatimni o'chirishim mumkin, 5 minutga to'xtab turaman. Hayot qaytdi, men Ikkita bor. Obunachilar, aytganimdek, kim Dilshod o'zimning kanaliga obuna va like bosmagan чисто ko't. Obuna va Men like bilan o'ynamoqchi bo'lsangiz, albatta like bilan obuna, obuna bilan like bosib, men obunachim deb yozib qo'yaman. Ha, men tashlasa bittada ko'taraman, ko'tarmaydigan emasman. Shuning uchun iltimos like bilan obunani bossalarsa ko'taraman, ko'tarmayman. Bilasiz. Jim bo'yi dalmayotganlar, kallangga qo'yag'i. Kallangga qo'yag'i sut kelding. Siznikiga shilliq kutdim. Mega. Iyi bari. Mana shu jikkiga ketdi. Na! Yavaş. Jim bo'yi so'kinma. So'kinma, zolmayot. Ko'rdilar shapaloq Dilshod o'zi. O o o. Tentakmi obunachilar? Bizda kammi bolam? Temay, chet televizor. Botga qizinki beshinaga. Siz menga beshi bir yoqqa qildingiz. Aytsam lekin yig'laysanmi shu otingni? Hech zonada. Nechta? Ay, yetti. 50 ga 0. Hammasini qo'shsak 50 ga 0. 95 ga 80 qanday so'z? Sen yo'qol. 95 ta kalladan qo'rqasiz. 50 ta kalladan qo'rqasiz. Vale. Agar ishonmayotgan bo'lsangiz, hammasi boshqa joydan oldi deyotgan bo'lsangiz, mana. Hech qayerga bosib ham bo'lmaydi. Qarang, qarang. Ha, o'tkaz. Chet boyoqlar. Nima bu? Nima bu? 6 7 6 7. Давай 6 7. 7. 6 7. Obunachilar, 69 raqami zo'rmi, 67 raqami makam ekan. 67 kommentga yozamiz. 67 8 7 deganda. Agar mana shu kommentda kim menga Jikki Tintak obuna bo'ldim deb yozib qo'ysa, Jikki Tintak haqiqatdan desa, men ana shu kommentariyasiga o'zim like bosib, do'zasini men qabul qilaman. Obuna ham, like ham bosdim desin. Men tekshirishni bilaman, obunachilar, ba'zan ko'raman. Qanami videomga like, obuna, komment yozib chiqibdi deyman. Bo'lmasa esa ko'tolmayman. Ey, yo'q hali 18 ta yuzimiz bor. Nima? Ma. Ma. 19 ta. Ma. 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 Endi 20 ta. Maslahatim bitta zombi. O'chay. Zombi qishlog'ini olib, chigmalar qiladi. Basharga shakala uradi, lapatamini. Yo'q, lapata ham yotibdi. Aynen. Ovozini ko'tardik. Ha. Bu yoqqa kel. Bu yerga bitta shamol bor. Ay! Meni ikki oldi qaranglar. Qarangki. Opozisiya qo'ying. Bo'ldi, yetadi. Qarang. Obunachilar, like bosmang, like bosgan qo'y. Ma, obuna bosinglar. Bo'ldi, eshitgansizlar. Yo'qolay. Bo'ldi, jimay. Videolabmi? Давай. Ikkinchi marta chaqirmayman video. Bitta gap aytaymi? Yo'qol. Aytma. Anne qo'rqaman. Давай. Emasga. Stol. Qayt qilaman. Bu videoni albatta davomini ko'rmoqchi bo'lsangiz, shu joyda like, obuna va ko'rpanglar ham komment ham yozingizlar. Jikki ko'ch, chista ko'ch deb yozingizlar. O'zim like bosaman. Dilshod o'zi bilan ikkita obunachisi bor deb yozganlarga o'zim like bosaman. Bosmagancha sakut. Bosmayman, gap eshamaysiz. Nima eshamaysiz? Ammo ishamalarni topolmaydi ham. Bular sening gaping eshamaydi. Sizlarda Kim sizga o'tirmay turib yur deyapman. Mina? Sen yo'qsan-ku bu yerda. Ha, kamera yo'qomandan ko'rsataman o'zingni. Давай. Qarang. Mani ko'rsatdi. Men Dilshod o'zi bilan degan. Jikkiga o'xshab o'ynaydi. Ko'zlari kuchi yo'q. Sukineraman ha, yo'qolay. Давай. Mazgi. Tappi. Nappi, gulning lappi. Ijodi lappisi. Qaranglar, obunachilar Dilshod o'zi basharasiga shapaloq Qo'yib bo'lmayapti kiymani. Ko'zlari. Ana yana betiga olamiz. Keyf qildi addishi. Qaranglar, Dilshod o'zi Mana basharasi shu gravel ko'rsalarsa ko'rsalar. charxlamagan chekdi. Voy. Jim yo'qol endi. Dilshod o'ziga albatta mana shu do'stlar tashlasa, mana shu akkauntga men ko'taraman, albatta like bilan obunani bosdim deb kommentariy yozinglar. Albatta bu videoni ham keyingi qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, shu joyda videomiz tugaydi. Keyingi qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, like, obuna bosib qo'yamiz. Давай. Albatta bosingizlar. Stop bo'ldi, stop shu joyda.